Actually, plov is tremendous. Palov ajoyib. Palov juda mazali. I thought you Lekin palovni juda yog'li deb yozibsiz-ku? Plov is definitely greasy. I thought there were aspects of Uzbek cuisine that palov yog'li ekani aniq. Menga o'zbek taomlarining ba'zi jihatlari juda shirin tuyuldi, ayniqsa palov. Samarqandda bir uyga borganimizda keksa ayol soatlab vaqtini ketkazib, ajoyib guruch tog'ini yaratdi. Ustida katta mol go'shti, yana xudo biladi nimalar bor edi. Ancha shirin. Muammo shundaki, bitta kabob yegandan keyin yana yeyish mumkin bo'lgan nimandir topish juda qiyin edi. Men barcha o'zbek taomlari zahar demoqchi emasman, lekin bizning nimjon g'arblik qorinlarimiz meva va sabzavotlarga dosh bera olmadi, ayniqsa bolalar holsizlanib qolishdi. The fruit and the vegetables and it became quite sort of wearying for the children. But it's a pretty unusual Britan siyosatchisi uchun O'zbekiston ta'til uchun juda g'ayrioddiy manzil. Siz u yerga ta'tilga bordingiz, shundaymi? Yes, we had a fantastic holiday and I want to recommend it thoroughly to all your listeners. We got a brilliant deal. Ha, ta'tilimiz ajoyib bo'ldi. O'zbekistonga borishni barchaga tavsiya qilaman. 6 kishiga 10 kunga $1,800 bu ta'til bizga juda arzon tushdi. Bitta mini avtobus, gid, haydovchi, konditsionerli mehmonxonalar hammasi ichida. Havo chiptalari uchun alohida to'ladik albatta. Qadimiy devor bilan o'ralgan Xivani, Buxoroni, Samarqandni ko'rdik. Hayratlanarli joylar. U yerga borganda Markaziy Osiyo naqadar katta ekanligini anglaysan. Central Asia is. There's an awful lot of it. But why did you choose Nega O'zbekistonni tanlagansiz? Because I had a friend who gave me the idea ages ago. Bir do'stim bor edi. U ancha avval meni taklif qilgandi. Ko'p yillar avval O'zbekistonning Britaniyadagi elchisi Alisher Fayzullayevdan to'satdan menga qo'ng'iroq bo'ldi. Sababini haligacha tushunmayman. Lekin u meni Londondagi o'zbek elchixonasiga tushlikka taklif qildi. O'shanda palov tortib qilishgan va ikkovimiz uzoq vaqt britan-o'zbek munosabatlarini muhokama qilib o'tirganmiz. Bu munosabatlar, bilasizki, Temurlang va Genri 4-chi o'rtasidagi Angliya va O'zbekiston o'rtasida erkin savdoni o'rnatish bitimiga borib taqaladi. Juda zavqli o'tirish bo'ldi. O'shanda u O'zbekistonga borishingiz kerak degandi va bu miyamning bir chetiga o'rnashib qolgan ekan. Rafiqam Marinaning bir do'sti O'zbekistonga turistik safar tashkil qiladigan odamlarni tanir ekan. Hozir buni qilmasak hech qachon qilmaymiz dedik-da yo'lga chiqdik. Bir narsani ta'kidlashim kerak. Men u yerga Karimov rejimini qo'llab-quvvatlash maqsadida bormoqchi emasdim. Qaysidir qadamim u rejimga dastak berayotgandek ko'rinmasligi uchun juda ehtiyot bo'ldim. Bilishimcha, u o'ta yoqimsiz rejim. Shaxsan, lekin buning isbotini ko'rmadim. I gather that it's a thoroughly unpleasant operation, though I must say I saw no direct evidence of it myself. I'm glad you mentioned Karimov because I was thinking, is it really Karimovni tilga olganingiz yaxshi bo'ldi. O'ylab qoldim. O'z hukumatingiz shuncha tanqid qilayotgan davlatga Britan siyosatchisining ta'tilga borishi qanchalar to'g'ri ish? I don't see why not. No, I mean, I can criticize it myself. Nega bormay? Nega bormasligim kerak? O'zim ham uni tanqid qilishim mumkin. Nima qilibdi? U yerga borib o'z tasavvurimni shakllantirish men uchun to'g'ri ish. Guvoh bo'lganim shuki, u jamiyat haqiqatan ham militsiya nazorati ostida yashayapti. Yo'llarda son sanoqsiz tekshiruv nuqtalari bor. Mini avtobusimiz bir shaharga kirayotganda yo chiqayotganda necha marta to'xtab tekshirilgani odamni hayratga soladi. O'zbek jamiyatida o'zgacha fikrga ega bo'lgan odamlar dissidentlarga Karimovning rejimi qanchalar jirkanch munosabat qilishini tasavvur qila olaman. Turistlar uchun albatta tajriba boshqacha bo'ladi. Mendek odam O'zbekistonga borgani yo bormagani nimandir o'zgartiradi deb o'ylamayman. Yaxshi tomoni shuki, u yerdagi hayot qandayligini va mamlakat qarshisida muammolar borasida chuqurroq taassurot bilan qaytamiz. Menga qiziq bo'lgani, O'zbekiston Rossiyadan yuz o'girayotgandek tuyuldi. Men gaplashgan odamlar maktablarda rus tili kam o'qitilayotganini aytishdi. Ular o'zbek, tojik yo ingliz tilini o'rganishayapti ekan. O'sha hali 19-chi asrlarda boshlangan ruslashtirish siyosati asta-sekin ortga qaytarilayotgandek. Karimov bir eski kommunist. Shunday ekan, u bu jarayonni to'xtatishga va Rossiyaga yuzlanishga urinyapti. Balki adashayotgandir. Men lekin o'ylashimcha, Rossiya Markaziy Osiyoda ba'zi muammolarga duch keladi. Fikrimcha, Rossiya O'zbekistonni o'z qo'lidan chiqarib noto'g'ri qildi. Chunki o'zbeklar Sovet Ittifoqi tarkibida qolishga ovoz berishgandi, to'g'rimi?
Rossiya yo'q, aloqalar tugadi dedi. Menimcha bu g'alati qaror bo'lgan. Kelajakda O'zbekistonda qandaydir muammolar bo'lishini tasavvur qilyapman. Balki yanglishayotgandirman. Lekin ruslashgan aholi bilan hozirda o'sib kelayotgan islomiy tendensiya o'rtasida ziddiyatlar yuzaga kelsa kerak. Falokat bo'ladi demayapman, balki uni hal qilishar. Lekin men uchun shunday ziddiyatning salohiyati bordek tuyuldi. If I speak to Uzbeks living in London, xorijda yashayotgan ko'p o'zbeklar nega dunyo O'zbekistonga qiziqmaydi deb ko'p so'rashadi. Ayniqsa Britaniyada qiziqish yo'q. Nega u O'zbekiston borasida qayg'urmaydi? I think Britain does care about Uzbekistan. Britaniya O'zbekiston haqida qayg'uradi deb o'ylayman, lekin Britaniyaning qo'lidan ko'p narsa kelmaydi. U juda uzoqda joylashgan va juda uzoq vaqt davomida Rossiya uchun strategik ahamiyatga ega joy bo'lib keldi. Men Shahrisabzdagi Temurlang yozgi saroyi ustida turganimda bir g'alati, vahimali vaziyatga guvoh bo'ldim. Atrofimda bir gala amerikalik askarlar yurganini ko'rib qoldim. Ular O'zbekiston janubidagi harbiy bazadan ekan. Bemalol aylanib yurishibdi. Shunda tarix qanchalar tez o'zgarishini o'ylab qoldim. Mening bolaligimda yoki hatto 10-15 yil avval ham amerikalik askarlar O'zbek shahrida bunday erkin yurishlarini hatto tasavvur qilib bo'lmasdi. Bu eski Sovet Ittifoqining naq yuragi axir. O'ylashimcha, O'zbekiston haqida g'arbda kam gapirilishiga sabab shuki, u bizning ittifoqchimizmi yoki yo'qligini hali ham anglay olmayapmiz. Chunki bilishimcha, o'zbek bazalari afg'on urushi uchun juda foydali bo'lgan. Uzbek bases were very useful during the Afghan war. Do you think there's something more? Britaniya hukumati O'zbekiston uchun yana nimadir qilish kerakmi? Qila oladimi? Siz nima qilgan bo'lardingiz? Well, the other thing I was very struck by was how meni yana hayratda qoldirgan narsa O'zbekiston Britaniya bilan naqadar mustahkam savdo aloqalariga ega ekani bo'ldi. Samarqandda o'tkazgan qisqa davrimda ikki britanni uchratdim. Biri ovqatni qayta ishlab chiqaruvchi Britan kompaniyasida ishlayapti ekan. Ikkinchisini eslolmayapman. Ular yangi bozorlar, yangi biznes ishtiyoqida edilar. Shunday ekan, Britaniya O'zbekistonga jazo sanksiyalarini kiritishi ehtimoli juda kam hozirda. O'ylashimcha, Karimovga ko'proq diplomatik bosim o'tkazishimiz kerak. Bir tarafdan Andijonda o'zi nimalar bo'lganini bilish juda qiyin. Shaxsan o'zim bilmayman. U yerdagi zo'ravonlikka kim mas'ul edi? Nochinchilikni boshlaganlar kim edi? Shunday ekan, aybdorlarni aniqlamay turib, Britaniya hukumati uchun bu vaziyatga aralashish juda qiyin. Men O'zbekistonda bo'lib ham buni tushunmadim. And how did the country itself? O'zbekiston mamlakat sifatida qanday taassurot qoldirdi sizda? Ko'proq musulmon davlatmi yoki dunyoviy? I was very shaken. I was very struck by the way meni o'ta qadimiy maqbara va masjidlar muzeylarga aylantirilgani hayratga soldi. Ularning ruhi sug'urib olingan. Ichidagi muqaddas barcha narsa olib chiqilgan va ular muzeyga aylangan. Menga hozir ko'proq odamlar masjidga chiqa boshlaganini aytishdi, lekin bunga o'zim guvoh bo'lmadim. Boya aytganimdek, u hududda islomiy tendensiya o'sib borishini bashorat qilaman. Af eting, men siyosiy tahlilchi emas, qip-qizil turist sifatida fikr yuritayapman. Shunday kayfiyatni sezdim deyapman. Islom albatta kuchayadi, lekin u yerda juda kuchli dunyoviy kayfiyat ham mavjud. Yubkasi juda kalta ayollarni ko'plab uchratdim. Juda ko'p odamlar mast yurishganini ko'rdim. U mutlaqo ekstremal islomiy jamiyat emas. Ruslashtirish obdon amalga oshirilgan. Madaniyatning ko'p qismida ruscha jihatlar bor. Shuning uchun ham endi nimalar bo'lishini ko'rish juda qiziq bo'ladi. Bir ajoyib gid ayol bilan gaplashdik. U ateist ekan. Bolaligida qizil galstukni sharaf bilan taqqan ekan. Komsomol bo'lgan ekan. Buxoroga borganimizda kommunizm o'rnatilishidan oldin u yerdagi turmada bo'lgan ahvol aks etgan ko'rgazma o'tkazilayotgandi. U rasmlarda islomga bo'ysunmagan odamlarning qanday vahshiyona jazolangani akslangandi. Masalan, qamchi bilan savalangan kishi rasmlari. Menga bu git ayol ana shu mujdani qo'llab-quvvatlayotgandek ko'rindi. Ya'ni, islomga qattiq bo'ysunish qimmatga tushadi degandek taassurotni dastaklayotgandek.
Bu ko'rgazma aslida kommunistik aksil islomiy propagandaning sarqiti edi. After you came back from Uzbekistan, I went to Istanbul. Siz O'zbekistondan qaytganingizdan keyin men Istanbulga safar qilgandim. U yerda meni hayratlantirgani juda ko'p masjidlar manzarasida juda ko'p dunyoviy kiyingan ayollar borligi bo'ldi. Bu ham qiziq bir kontrast. Yaqinda sizning Londondagi turklar ko'rgazmasi haqidagi ko'rsatuvga boshlovchilik qilganingizni ko'rdim. Siz unda turk ekaningizni aytdingiz, shundaymi? Well, my great grandfather was. Mening bobo kalonim turk bo'lgan. Bu mutlaq haqiqat. Lekin turklar haqida mutlaq bilimga ega ekanman deb ayta olmayman. Men Turkiyaning Yevropa ittifoqiga qo'shilishini qattiq qo'llayman, lekin mening turkligim juda zaif. I'm a pretty feeble Turk. Your great Demak, sizning bobongizning dadasi turk bo'lgan, shundaymi? Ha, u turk siyosatchi bo'lgan va u Mustafa Kemal Otaturkka qarshi bo'lgan degansiz. Ha. Demak, unga Turkiyaning bugungi qiyofasi yoqmagan bo'lardi. Yo'q, yo'q. Bu unchalik aniq emas. Menimcha u inqilob tarafdori bo'lgan, lekin ayni damda pessimist ham bo'lgan. U Turkiya Gretsiya bilan urushda mag'lub bo'ladi deb o'ylab Turklar britanlar bilan bitim qilish kerak degan qarashda bo'lgan. Aytmoqchimanki, u yanglishgan. O'ylashimcha, u Turkiyaning o'z taqdirini hal qilish, uning harbiy qudratini to'g'ri baholay olmagan. Aminmanki, u bugungi Turkiyani ko'rib juda mamnun bo'lardi. I'm sure he would have been very very pleased by the way Turkey turned out. Mhm. Very pleased.